مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قابگن الاولی یوره منگه اید نما قلگین گلیب ده نما ایستیسن سیوینچ آیه بونه İlacı yok mu deyip korkamam. İlacısız narsana özü yok. Deden ikimiz sen için hamma narsaga tayyormiz. Gapir. Ali akamni ko'rgim kelyapti. Ularni juda ham sog'indim. Kızım. Halige Ali hazır. Ruhi. Ruhi kesellikler. Şifahanası da davalan yaptı. Sen bulsa buyurdusan. Yakka barışını. Bunaka uzin. Mana şunaka kıyafeyim bile. Unga korunuşunu istemesin. Axir qanaqa qilib Alini ko'ra olishing mumkin? Yig'lama qizim. Bu kunlar ham o'tib ketadi. Sevinch. Qilsa ham jiyan ekanda. Tog'a bo'lib qolaman hozir. Dadasi, biror nima qiling. Dadasi, opasi, yordam. Opasiga telefon qiling. Dadasi, tog'ajon. Bo'lmasa, tinchda qoling buni. Onamni chaqiring. O'lib qolaman hozir. Kerak dadasi. Esing joydami? U o'lgani yo'q, o'tirik-ku axir. Jiyanim-ku. Undan nima qilamiz? Iltimos, tog'a. Bo'lmasa. Bo'lmasa, opangizga telefon qilsangiz-chi? Buni nima qilsangiz-chi? Opam bilsa meni o'ldiradi. O'ldiradi. Ha, nima qildingiz bo'lmasa? Onamga telefon qiling, tog'a. Baribir. Baribir biladi-ku. Onamga telefon qiling. Voy. Alo. Alo. Alo, opa. Eshitaman. Kezman. Tezroq meni uyimga yetib keling. Tez. Dur, Jiyan. Hali o'lib qolmaysan, dur. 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 Qani yur. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Juda yaxshi ish qilibsiz o'g'lim.
Bu kabirge ançadan beri hiç kim kemiyatı oldu, karamayatı oldu. Bu rahmatli otamı kabirleri. Tas üstüle bulan bulup kilavmaya kaldım. Bugün hiç narsayı karamay, şu yere geldim. Doğru kıpsız oğlum. Hammayam özü bilen özü avara. Biro bola çakam deydi. Biro pulum, davlatım deydi. Ama hammamızın keledigen joyimiz mana şu yer bolam. Doğru. Bir-birimizi ko'nglimizni o'kistamiz. Mol-u dunyo deb bir-birimizni xafa qilamiz. Haq gap aytdingiz. Ammo bularning hammasi o'tkinchi narsalar. Men ham shu paytgacha o'ylamay ko'p xatolar qildim. Bugun gunohlarimni yuvishni shu yerdan boshladim. Bilasizmi o'g'lim? Qabrga biz bilan birga bu dunyoda qilgan amallarimiz kiradi bolam. O'zi asl makonimiz, asl manzilimiz mana shu qabriston. Ammo ko'pchilik shu narsani unutib qo'yadi. Dunyoda umrbod yashayman deb o'ylaydi. Vaholanki hammamiz mana shu tuproqni qopamiz. Aslida mana shu joy uchun, oxiratimiz uchun yashashimiz kerak bolam. Allah madadkor bo'lsin. Sardor? Sardor? Ha, hocam. Bolam, ana shakarni olib bergin. Xo'p. Mana. Bolam, dadangga nima qildi? Nega birdaniga o'zgarib qoldi? Bilmadim. Lekin bir kun g'alati ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Uxlab yotgandim. Dadam birdan qon dedilar. Qo'rqib uyg'onib ketdim. Qarasam dadam nimadandir qo'rqib uyg'onib ketdilar. Xo'sh, keyinchi? Keyin menga yaxshilab qarab, xayriyat deb yengil tortdilar. Boshqa kuni so'raganimda nima bo'lganini aytib berdilar. Xo'sh, nima bo'pti? Men uxlab yotgan vaqtimda ko'zlariga ham yog'im qon bo'lib ko'rinibdi. Shundan beri boshqacha bo'lib qoldilar. Shunaqami? Ha, bugun ertalab ham buvimga o'zgardim dedilar. Yo'q. Ali sevinch bilan aylanadigan doktorga birorta joylarini bilmaysizmi? Voy, bilmasam men. O'g'limdan hech so'rab ko'rmagan ekanman shuni qayoqqa borasizlar deb. Men ham bilmayman. Voy, olchi. Hozoyi. Alo. Qudajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, valaykum assalom, Komolaxon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sevinch yaxshimi? Xudoga shukr, ancha yaxshi bo'lib qoldi. Hozir qizimni yonda edim. Unga hozir nimani xohlayapsan deb so'rasam, Alina ko'rgim kelyapti deydi. O'g'lingiz yoda bo'lsa. Qizim biyoda chiqishni istamasa. Hozirgina shifokor uni sevinch bilan bog'liq xotiralari bor joyga olib borishni maslahat berayotgandi. Nima qilishni bilmay turuvdik. Unda Qudajon shu yerga olib kela qoling. Ha, voy, bo'pti Komolaxon. Unda hozir olib boramiz. Bo'pti. Tinchlikmi? Voy, Alinachi, sevinchni kasalxonasiga olib boramiz. Qudam o'zlari aytdilar. Yaxshi, ketdik bo'lmasa. Yura qolaylik, tezroq boraylik.
bu xabarni Sevinch eshitsa, qizim bechora xursand bo'lib ketishi aniq. Boshingiz og'rimayaptimi? Ahvoli ancha yaxshi. Voy Rostamma, rahmat. Bolam yur, seni Sevinchni yoniga oboramiz. Bola, bola jonim, yur. Tura qol. Tur bola jonim, Sevinchni yoniga oboraman seni. Tura sal, tura qol jonim bola. Tura qoling. Yuraqo. Ehtiyot bo'l. Jonim bolam meni. Ehtiyot bo'l. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Buncha vahima qilib, tez ko'rishaylik deb qolding. Kecha tog'a kelib, oyimga pichoq tashlab ketibdi. Sog'a tariqasida. Onam qo'rqib ketdilar. O'zim ham qo'rqib ketyapman. Voy yaramas. Ogohlantirganimdan keyin shunday qildimi? Menga qarab berisa, a pichoqni bersa, seni joningni olaman degan emas-u. Namuncha qo'rqmasang. Bu hali hammasi emas. Tog'ani o'zi kechasi menga qo'ng'iroq qildi. O'sha onangga bergan pichog'im bilan seni bo'g'izlab o'ldiraman dedi. Shunga onam uyni sotib bo'lsa ham pulni hal qilmoqchilar. Feruza, bir so'm ham bermaysan. Bekorlarni beshtasini aytibdi o'sha tog'asi. Qani yur. Boraylik. O'sha gaplarni men oldimda aytsinchi. Yur. Ola qol bolam. Muzlab qolmasdan ol. Voy hey, biram qornim ochdi ey. Jonim bolam. Shirinmi? Qani, ol. Xo'p. Hey. Shu payt qaraya, ovqat paytida ya. Voy xoli. Voy. Alo. Alo. Voy qizim, senmisan? Yaxshimisan bolam? Voy assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, xudoga shukr. Anu Timur kamronni olib ketib urmadimi? Bolam, yo'q-da. Hozir mazza qilib o'tiribmiz, ovqatlanyapmiz. Ha? Qizim. Ha. Ucha. Merosi yarmini bizga bermoqchi. Endi shu yerda bemalol yashayveringlar dedi. Qizim. Xudoga shukr. Alloh o'shangacha Timurgacha insof beribdi, bolam. Yo'q. Ha. Oyi, siz unga ishonyapsizmi? Ertaga yana aldasa, aynib qolsa-chi? Nima qilamiz? To'g'ri aytasan, qizim. Uyog'ini o'ylamabman. Bu vaziyatdan foydalanish kerak, oyi. Merosni yarmini beraman deganda, yarmini emas, hammasini olaman deng. Siz bo'sh kelmang, tushundingizmi? To'g'ri aytasan, qizim. Haqiqatan ham unga ishonish kerak emas. Men laqma, ishotmana. Oyi, keyinroq telefon qilaman, xo'p? Bo'pti qizim. Qil, qo'ng'iroq qilgin, biz ovqat yeyapmiz. Bo'pti. Bo'pti, xo'p, xo'p. Ol, yesangchi. Xo'p. Qani. Oh, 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 oh. Oy, mazza bolam. Ola qol. Sevinch. Ha, oyi. Niyating xolis ekan. Tinchlikmi? Alina o'zi seni ko'rgani kelyapti. Hozirgina onasi bilan gaplashdim. Shifokorlar unga ruxsat berishibdi. Hozir yo'lda. Oldinga kelishyapti. Yo'q, oyi. Meni yonimga kirmasin, iltimos. Bu nima degani, Sevinch?
Axir o'zing Alini ko'rgim kelyapti degan eding-ku. Endi bunaqa qilmaginda. Hozir Xudoni oldida meni sharmada qilasan-ku. Oyijon, men Ali akam qaytib ketsin deyotganim yo'q. Xo'sh, demoqchimanki, men uni ko'rsam bo'ldi. Lekin u meni ko'rishni xohlamayman. Iltimos oyijon. Bu nima deganing? Boya boshqa gap aytib turgan eding. Hozir men seni umuman tushunmayapman, Sevinch. Nega tushunmaysiz, oyi? Ali akani hozir es-hushi joyida emas. Demoqchimanki, agar meni bu ahvolda ko'rsa, men unga qattiq ta'sir qilishim mumkin. Keyin menam o'zim bu ahvolda unga ko'rinishni xohlamayman, oyi. Oyijon, tushuning. Ali aka hozir avvalgi Sevinchni ko'rgisi kelyapti. Agar meni bu yuz ko'zlarimni sochsiz bir ahvoldaligimni ko'rsa, qay ahvolga tushadi? Voy, buni o'ylamabman-a. To'g'ri aytasan, qizim. Mayli, men bo'lmasam hozir Qudamga qo'ng'iroq qilib, vaziyatni tushuntiraman. Shunaqa qiling, oyi. Dar senchi telefonmi? Alo. Alo. Nega telefon qilyapsan? Nima xohlaysan o'zi? Osiyo, kechir meni. Yo'q, kechirmayman. Menga ishonging, hammasini to'g'irlayman. Yo'q. Seni ovozingni eshitishim, o'zingni ko'rishim xohlamayman. Meni tinch qo'y. Osiyo. Menga yana bir imkon ber. Yo'q, kechirmayman, iflos. Osiyo? Gaplarini tasodifan eshitib qoldim. Balki uni kechirib yana bir marta imkon berarsan. Chunki hamma ham bunaqa uzr so'rab kelmaydi. Bechora yigit rostdan ham seni yaxshi ko'rib qolgan shekilli. Yo'q, opa. Meni qalbim bilan o'ynashganlar men hech qachon kechirmayman. Zohid! Voy! Voy! Voy bolam! Senga nima bo'ldi? Seni kim bu ahvolga soldi? Bolam! Tog'am. Tog'ang? Senmi hali meni bolam pichoqlaydigan? O'g'lingizni o'zi aytibdi, opa. Men senga o'g'limdan nari yur deganmidim? Ha? Seni yo'lingga yurmagani uchun pichoqladim, ha? Ating qilganim yo'q, opa. Bo'ldi, opa. Bo'ldi, bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi. Bo'ldi. Bolajonim. Tez yordam chaqiringlar. Tez yordam chaqiringlar, aytmayman sizga, to'g'a. Bolam, chaqiryapman. Aytmayman, o'zim yiqilib tushdim. Tasodifan. Bolajonim, chaqiring, ona, chaqir. Alo. Alo, tez yordammi?
Mana dorizni ichib oling. Rahmat. Hammasi yaxshimi? Sevinchni ko'raman. Albatta. Bugun sevinchni ko'raman. Hozir sevinchni ko'ramiz. Aka, yaxshimisiz? Ha? O'zim bolajonim. Ke, mana bu yerda o'tiramiz. Sumkani bu yerga qo'y. O'tir bolajon, o'tir. O'zim aqlli bolam. Qizim, Ali keldi. Hozir hovlida o'tiribdi. Ali aka, jonim, sizni ko'radigan kunam bor ekan-ku. Sizni qanchalik sog'inganimni bilsangiz edi. Sizni qanchalik ko'rgim keldi. Kechalari ko'z yummay yig'lab chiqqanlarimni tasavvur ham qila olmaysiz. Meni deb hali shu ahvolga tushib qoldingizmi? Men baxt qaroni deb shunchalik abgor bo'ldingizmi? Sizni bu ahvolda ko'rib yuragim yonib ketyapti. Chidolmayapman. Men tufayli es-hushingizdan ayrilganingiz uchun o'zimni hech qachon kechira olmasam kerak. Ana sevinch. Meni sevinchim. Sevinch. Ana sevinchim. Jonim meni asal o'g'lim. Yo'q. Bo'ldi. Yo'q. Jonim bolam. Mani yonib ketyapti, sevinchim. Jonim bolam. Akangga sevinchim yonib ketyapti. Bo'ldi. Mani yonyapti, sevinchim. Bo'ldi. Iltimos, bo'ldi jonim, o'zingni bos. Ketib. Yo'q. Yordam beringlar menga. Yo'q. Men ham yonib ketaman. Yo'q. Ey menga qarab bo'ldi. Men ham yonib ketaman. Bo'ldi bolajonim. Sevinch yonib ketdi. Yo'q. Men ham yonib ketaman. Sevinch yonyapti. Yonib ketdi sevinch. Men ham ketaman. Iltimos, bu yerda baqirmanglar. Iltimos, tashqariga chiqinglar. Menga yordam beringlar. Bolam. Bemorlarni yetkazib qo'yib, ko'chaga chiqinglar. Yordam beringlar. Kızım, bo'ldi, yur. Yur oqol kızım. Yordam beringlar, sevinch yonib ketyapti. Yur, yur jonim bolam, yur oqol. Men sevinchim yonib ketyapti. O'zim o'rgilay senda. Oy, men ham yonib ketaman. Bo'ldi. Men ham yonib ketaman, oy. Kelamiz, xo'pmi? Sevinch yonib ketyapti, yordam beringlar. Jonim bolam. Sevinchga yordam beringlar, iltimos. Sevinch yonib ketdi. Sevinchim yonib ketdi. Qizim, sen akangni mashinaga o'tkazgin. Bor. Bor oqa. Iflos, qotil, bu yerga nega kelding, a? Bolamni ustidan kulgani keldingmi, a? Xolajon, to'xta. Seni deb bo'ldi, hammasi seni deb bo'ldi. Men o'zgarganman, tavba qilganman. Bolamni ado etamam qilding-ku. Nima endi ustidan kulgani keldingmi, bolamni? A? Men tavba qildim, xola. Ha. Alini bunaqa ahvolga tushib qolishini bilmagandim. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Ishonmayman. Ishonmayman, seni ham ona tuqqanu, a, seni ham ona tuqqanu. Sen sevinchni ham baxtsiz qilding, o'g'limni ham adoy tamom qilding. Yaramas. Sen qotil iflosni qanday qilib yer ko'tarib turibdi, a? O'zingizni bosing, xolajon. Yo'qol bu yerdan. Meni kechiring, iltimos. Kechirmayman. Ko'zimga ko'rinma. Hech qachon ko'zimga ko'rinmagin, tushundingmi? Yo'qol. Iflos. Iltimos, kechiring. Yaramas. Kechirmayman hech qachon.
Ali aka. Nimalar qilib qo'ydim? Sizni ko'raman deb yana azobga qo'ydim-ku. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Meni kechiring, sevgilim. Eshitaman. Temur, men Shohruxman. Ha, Shohrux. Nima gap? Tinchlikmi? Sen bilan ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Sen bilan hozir ko'rishib gaplashadigan ahvolda emasman. Hozir ko'rishib gaplashmasak bo'lmaydi, o'rtoq, bu juda ham zarur. Bu hayot-mamot masalasi. Boshqa vaqt ko'rishsak bo'lmaydimi? Yo'q, o'rtoq, hozir ko'rishimiz kerak dedim-ku. Xo'p. Xo'p. Kelishdik. Unda hozir ofisga o'taman. Bo'pti. Xo'p, hozir boraman. Jonim bolam, nimadir qiling. Bo'ldi. Ozgina sabr qiling. Olaman hozir. Hozir yetib keladi, tez yordam bo'ladi. Keladi. Hozir. Siz o'z jiyaningizni pichoqladingizmi? Ha. Nima deysan? Ha, esingiz joydami? Ha, bu jinoyatki bu, aka. Kerak bo'lsa, seni ham pichoqlayman. Nima, sendan qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? Ko'p gapirma. Oy, soy tashlayman dedim. Meni asabimga tegma, yo'qa. Feruza, ketdik. Feruza, olib chiq. Ay, Zohid dedim. Aqling bormi o'z seni? Dadasi. Olib qolaman hozir. Hozir kelyapti. Bo'ldi. Tez yordam chaqirtirganmi deylar? Ha, bu yoqqa keling. Keldi. Qana bola. Nima gap? Qani bemor? Voy. Sekin. Aravachani olib kiring. Tezroq yordam ber. Ahvoli og'ir, tezroq yordam beringlar. Tezlashinglar. Voy, bola. Qani. Qani qoching. Voy. Sekin, sekin. Sekin. Ehtiyot qiling. Voy, bolajonim. Qattiq harakat qilmang. Qani, sekin, sekin. Ehtiyot qilinglar. Voy, bola. Oyoq yuzating. Sekin, sekin. Qani ko'tardik. Oyog'ayapti-ku. Bo'ldi, bola jonim. Xalaqit beryapsiz, xola. Bo'ldi, bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi hali. Sabr qiling. Ehtiyot bo'ling. Gap saytiga tinchlikmi? Hammas joyda. Ha, siz ishingizni qilavering. Ularning orqasidan kasalxonagacha boring, xo'p? Xo'p, tushunarli. Bo'pti. Ketdik, Feruza. Ketdik. Qizim. Ali bilan yuzma-yuz ko'rishsang yaxshi bo'lardi. Hozir uni ko'raman deb ahvolini og'irlashtirib qo'yding. Ha, ojon. O'zimni o'ylab shunaqa ish qildim. Ali akani ham qiynab qo'ydim. Balki boya oldiga chiqqaningda seni ko'rib yengil bo'lib tinchlanarmidi? Shu ahvolimda moyi. Hozirgi holatimni ko'rib qo'rqib ketmasmi doyi? Bir dardi mingta bo'lmasdi moyi. Ali akamni o'zi xasta bo'lsa. Axir
Onam bola turup siz qo'limni ushlashga jirkanyapsiz-ku. Yuzimdagilarni yetishganda qanaqa ahvolga tushgandingiz oyi? Qizim, ko'rasan. Seni albatta kelajakda operatsiya qildiramiz. Bundan ham chiroyli bo'lasan. Albatta asl holatingga qaytasan. O'zi Ali akamni ko'rib juda ham gaplashgim kelgandi. Mana shu jirkanch ahvolda bo'lganim uchun ham yoniga chiqa olmadim. Biroq ham gaplasha olmadim. O'zimni yomon ko'raman. O'zimdan nafratlanaman. Nafratlanaman, oyi, nafratlanaman. O'zingni bos. Tinchlan. Bo'ldi, bo'ldi qizim. Bo'ldi. Qizim, seni albatta davolataman. O'g'lim. Sevinchim yonib ketyapti. Yo'q. Men uni qutqarishim kerak. Yo'q, yo'q, bolajonim. Sevinch yongani yo'q. Sevinchni qutqarishgan ular. Timur keldi. Uni olib ketmoqchi. Yo'q, yo'q, bolam. Tinchlangin jonim bola. Menchi Timurni haydavardim. Ketdi Timur. Qachon haydadingiz oyi? Hali kasalxonaga borganda haydavardim. Endi kelmaydi bolajonim. Qo'rqmagin, xo'pmi? U baribir qaytib keladi. Sevinchga yomonlik qiladi. Men borib qutqarishim kerak Sevinchni. Unaqa bo'lmaydi. Qo'rqmagin bola. Tinchlaning. Qutqarishim kerak. Timuraga qaytib bunaqa ish qilmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aqlligim o'zim. Men qaytishim kerak. Men Sevinchni qutqarishim kerak oyi. Hozir o'sha Sevinchni yoniga ketyapmiz bola. Tinchlan o'g'lim. Rostmi? Rostdan ketyapmizmi? Ha, Sevinchni yoniga ketyapmiz bolajon. Hammasi joyida bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi bolajon. Siqilmagin, xo'p? Yaxshi. Tezroq boraylik. Boramiz jonim bola. Tezroq boraylik. Boramiz. Xo'p, hozir boramiz asalim meni. Yotibsanmi? Ha? Hali ko'p yotasan. Tinchlikmi? Sizlar oilanglar bir g'alati oila ekan-da. O'g'lingni bir qarasam o'ldiraman dedi. Topa qildim, bir qarasam yaxshi bo'lib qoladi. O'g'lingni nima bo'ldi? Tom pomi ketib qolmaganmi? O'g'lim tinch qo'y. Bekorlarni aytibsan. O'g'lingni endi tinch qo'y bo'pman. Hali shoshmay tursin. Uni sudga beraman. Mana shu uyini ham bor boyligini ham hammasini o'zimga tortib olaman. Uyni yarmini berishga ko'nmaganmiding? Mana endi ko'rasan. Hammasini o'zimga tortib olaman. Ha? Gapir. Nima? Ha. Shunaqa gapira olmay qolasan. Battar bo'l. Mana Xudoni o'zi urib qo'yibdi-ku seni. O'g'ling meni bechora yetim nevaramga kun bermagandi. Mana nima bo'ldi? Ana o'zingga qaytib turibdi-ku. Hali ko'rasan. Bor merosini darrov tortib olaman. Birinchi navbatda men seni bu yerdan haydab chiqaraman. Ana o'shanda ko'rasan. Eshitdingmi? Keyin xor bo'lasan. Bas qiling. Bemorga unaqa muomala qilib bo'lmaydi. Ahvollarni og'irlashtirib qo'yapsiz. Voy, shunaqami? Ey, sen o'zing kimsan? Sen qizchi? Umuman meni ishimga aralashma. E bor, ishingni qil. Bu ayolga men qarayapman. Siz esa bularni urishib asabiylashtiryapsiz. Chiqing xonadan. Hali shunaqami? Ey, bu uyni haqiqiy xo'jayini menman. Ertaga uy qo'limga o'tsin, seni o'zim qo'lim bilan haydayman. O'rgildi. Ahvolingiz yaxshimi? Sardor, mana shirinligimiz ham pishdi. Vau!
Hazır çay içeceğimiz ha? Al, al bala. Al bala, al. Yakşı mı? Ha. Seni çok pişirdim, al yeval, hop. Çay içi bugemizden ki, narsalarını yatıştıramız. Çünkü deden gelip seni hop giderken. Yok ayyar, ben o yerge barın gelmeyapti. Ne kadar mı bolam? Deden hafı boladı. Yok o yerde daim cancel. Hiç narsa ben yokmaydı. Bunun kesel. Benim ona hiç kimmiş yok. Ben siz yanınca sakacım gelmeyapti. Bolam, çüngen. Bunun hazır ilacı yok. Sen yana bu gaplarını dadenge aytib yurmagin. Daden jahli chiqsa seni bu yerga boshqa yubormay qo'yadi. Xo'pmi? Jonim o'zimmi? Sen meni xohlagan payting kelib ko'rishing mumkin. Daden menga endi har doim ruxsat beradi. Rostami? Xohlagan vaqtim kelamanmi? Ha, xohlagan vaqting. Lekin meni bu yerda qolgim kelyapti-da, oyijon. Uni qilmagin, bolam. Sen dadin yoniga qaytishing kerak. Ha, boya. Ol, tez-tez yeval. Yoqdimi? Jonim, ola qol. Uni olib ketay, ol. Timur. Shohruh. Ke, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Qani, o'tir. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bunchalik shoshilinch? Ha. Bu meni hayotim uchun kerak edi, o'rta. Xo'sh. Ochig'i seni gapinga kirib, qilgan ishlarimdan pushaymon bo'lib o'tiribman. To'g'ri, bu ishlarga o'zim rozi bo'ldim, lekin hozir bundan afsusdaman. Shunga xatolarimdan xulosa chiqarib hayotimni boshdan boshlamoqchiman. Shohruh. Biz sen bilan bir necha yildan beri do'stmiz. O'rtamizda hech qachon pulni yoki ishni deb muammo chiqmagan. Senga bu ishni topshirganimda xato deb bilmagansan. To'g'ri. Avvaliga buni navbatdagi ish deb o'ylovdim. Keyin o'ylab qarasam, bu ish orqali boshqalarning baxtini buzib ko'nglini vayron qilganman. Hozir esa bundan juda ham afsusdaman. Xo'sh. Mendan nima istaysan? Agar iloji bo'lsa, men senga bergan pullarni qaytarsang. Men uni egasiga qaytarmoqchiman. Yaxshi. Xo'p. Pulni olib kelib berganingdan beri umuman tekkanim yo'q. Qandoq bo'lsa shundoqlikcha turibdi. Tushunganing uchun rahmat, o'rta. Menga qara. Senga qayerdan insof kirib qoldi? Men Osiyoni rostdan ham sevib qoldim. Tushundim. Meni ham hayotim mana shu sevgini deb chalkashib ketgan. Agar rostdan ham sevib qolgan bo'lsang, kurash. Ortga chekinma. Lekin nomardlik qilib hech qachon hech kimga xiyonat qilma. Tushundim. Rahmat. Mayli, sog' bo'l. Bo'pti, o'rta. Yana bir bor rahmat. Tushunganing. Sog' bo'lgin. Bo'pti. Mana hozir o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz-ku? Tog'ani va jo'xatini. Hatto jiyanini ham ayamayapti. Onamni qo'rqqanicha bor. Feruza. Ha, o'zing ham hozir meni hovlida chalg'itib yubording-ku. Bo'lmasam o'zim bilardim. Bugun o'zida u bilan masalani hal qilib yubordim. Tog'ani qo'lidagi pichoqni ko'rmadingizmi? U sizni ham pichoqlab qo'ygan bo'lardi. Feruza, men bunga yo'l qo'ymasdim.
Onu menga kuchim yetmasdi. Ko'rib turibsan ahvolini. Yo, siz ham hayotingizni xavf ostiga qo'ymayman-ku axir. Ha, uni qilgan ishini qara, Feruza. Kim ketib bo'lmaydi-yu. To'g'ri. U yana menga pul talab qilib qo'ng'iroq qilishi mumkin. Feruza, sen qo'rqma. Endi umuman sen yolg'iz emassan. Siz uni bilmaysiz. Xotini kelasi meni bog'lab qo'yishdi. O'ldirmoqchi bo'lishdi. Vaziyat sal tinchsin. Ana undan keyin tog'an oldiga borib, hammasini o'zim hal qilaman. Assalomu alaykum, Bobur aka. Va alaykum assalom. Ke, tinchlayim. O'tir. Nega qo'ng'iroq qilmasdan kelding? Bobur aka, bu telefonda aytiladigan gap emas. Xo'sh, nima bo'ldi? Azamat tog'asinikiga borgandi. Xo'sh. Oradan gap qochib, tog'asi Azamatni pichoqlab qo'ydi. Keyin Azamatning onasi kelib, tog'asi bilan urushdi. Tez yordam keldi. Azamat topib ketdi. Shu payt u yerda o'g'li Saytan bor edi. Sevinchim yonib ketdi. Yo'q, bola. O'zingni bosgin. Bor yo'q 3 santimetr kelgan xolos. Shunga shunchami? Ay ay ay, sek. Ish narsa qilmagan? Unda menga Ali akani avvalgi holiga qaytarib ber. Qo'lingdan keladimi? Agar o'sha tog'a yana seni bezovta qilsa, darrov menga qo'ng'iroq qilgin. Sevinch bilan birga ovqat yeyman. Yey qo'ygin. Yemayman. Meni qo'rqitmay qo'ya qol. Senga o'xshagan tirranchalarni ko'pini ko'rganman. Rahmat. Ha, oyinga salomatlik qo'ying. Sen nomarddan yaxshilik chiqadimi? Yo'qol bu yerdan. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Bugun kechki ovqat mendan. Ma'ni etish yo'q. Xafa bo'laman, ha? Men sevinchman. Sevinch. Olovli yurak, olovli yurak, yurak, olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak, do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. İkisi iki güman, sevgi bir yan, dost bir yan. Soxta dosta akıbat, soxta yar vadaları. Mardlar uçun mefakat, takdirni zarbaları.